Bugungi kunda ba'zi bir qo'shtirnoq ichidagi uddaburon shaxslar tomonidan supermarketlar, bozorlar, savdo va xizmat ko'rsatish shoxobchalari, do'konlar hamda ovqatlanish maskanlarida turli xildagi xizmat yoki xaridorlarni amalga oshirib, go'yoki to'lov pul o'tkazmasini amalga oshiruvchi mobil lova orqali to'langanligini ma'lum qilib, soxta chekni ko'rsatib, tadbirkorlarni chuv tushirmoqdalar. Keling, firibgarlarning ushbu jinoyatini sodir etishda foydalanadigan usullarini ko'rib chiqamiz. Odatda xaridor yoki mijozlar gavjum bo'lgan savdo obyektlari tanlab olinadi yoki sun'iy ravishda shunday vaziyat yaratiladi. Yoki bo'lmasa chekka hududlaridagi yaqinda ochilgan kuzatuv kameralari o'rnatilmagan yosh bolalar yoki keksa yoshdagi sotuvchilar ishlayotgan do'konlar nishonga olinadi. Xaridor narsa buyum xarid qilib yoki biror xizmatdan foydalanib tadbirkorga to'lovni mobil ilova orqali amalga oshirmoqchi ekanligini, plastik karta raqamlarini so'rab olib, go'yoki sherigiga telefon qilib, karta raqamini va pul o'tkazmasi miqdorini aytadi. Sherigiga esa aytilgan plastik karta raqamiga aytilgan miqdordagi pul o'tkazmasi amalga oshirilgan soxta chekni yasab unga tashlab beradi. Xaridorning o'zi turli ilova yoki Telegram bot orqali soxta chekni yasab o'zining telefonidan sotuvchiga ko'rsatadi. Iloji boricha sotuvchiga haqiqatdan ham plastik karta ulangan telefoniga to'lov amalga oshirilganligini tasdiqlovchi SMS xabarini o'qishga xalaqit qiladi yoki uni chalg'itadi. Odatda sotuvchilar xaridorning telefonidan to'lov amalga oshirilgan chekni ko'rib, ularga ishonadilar. Ayniqsa yoshi katta sotuvchilar chekdagi yozuvlarni o'qiy olmaydilar yoki tekshirib ko'rishga erinadilar. Kun oxiriga kelib kassa hisob-kitob qilib ko'rilgandagina soxta chek egalarining qing'ir ishlari ayon bo'lib qoladi. Lekin afsuski endi soxta chek muallifi yaqin orada qaytib bu yerga qadam bosmaydi. Chunki qaytib keladigan bo'lsa, darrov uni tanib qolishlari mumkin. Ayniqsa bu holat so'nggi vaqtlarda savdo va xizmat ko'rsatish markazlari hamda ovqatlanish maskanlarida ko'p kuzatilmoqda. Quyidagilar tavsiya etiladi. Mijoz va xaridorlar tomonidan mobil ilovalar orqali o'tkazilgan pul o'tkazmasini haqiqatan ham kelib tushganligiga ishonch hosil qiling. Bir nechta mijoz va xaridorlar bilan ishlash mobaynida hushyorlikni oshiring. Savdo va xizmat ko'rsatish obyektlarini kuzatuv kameralari bilan jihozlang. Ushbu holatga duch kelgan taqdiringizda darhol 102 qisqa raqamiga murojaat qiling. Hurmatli fuqarolar, ogoh bo'ling. O'zingiz va yaqinlaringizni kiber jinoyat qurboni bo'lib qolishlaridan asrang. Bu borada mutaxassislar tomonidan berib borilayotgan tavsiyalarga amal qiling.